Assalomu alaykum, qadrli Shukrli o'z obunachilari, chorva mol qo'y ishqibozlari. Bugun biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on chorva bozoridamiz. Bugungi реальный sotilgan narxlarni yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz avvalda, akalar, bittadan layk so'raymiz. Mehnatimiz arzisa, akalar, bittadan laykni bosib yuboramiz. Layklarimiz бесплатный. 15 600. 15 million 600 ga buqamiz sotilibdi. 6 ariqqa sotilibdi. Bo'ylari 1.15 atrofida. Necha pul bo'ldi, aka, buqacha? 27,5. 27,5 jupiga. Zo'r, barakasini bersin. Qancha bo'pti? 27,5 jupiga. Aka, necha? 27. Yo'q, 27. Bo'ylari 1.10 plus. Bo'ldi, aka. 14 ga unojinimiz. Ular so'radik 27,5 ga baraka bo'ldi. Akajon, quloq bo'lsinmi bu? Necha pul bo'ldi? 16,5. Zo'r. Bo'ylari 1.15 plus, 1.20 atrofida. Aka. Tog'a, necha pul bo'ldi? 25. 25. Zo'r. Necha pul bo'ldi, aka? 18,5 dan. Nechta? Uchtasi. Mana, akalar. Unojinlarimiz. Sherigim, aka, shularni? 19dan bo'libdi. Uchalasi. 8,5 dan. Aka, necha pul bo'ldi sizniki? 11,5 unojinimiz. Ona bilan necha pul bo'ldi, aka? 35 million. Bolasi novvosmi? Zo'r, barakasini bersin. Ustaga necha pul bo'ldi bu? 32. Quloq o'zi. Bo'g'ozmi? Yo'q, qisir deyishyapti-yu. Necha pul bo'ldi? Semiz bu qochib kelyapti. Necha pul bo'ldi, aka? 32 semiz. Barakasini bersin. Necha pul bo'ldi ekan bu? 21,5. Zo'r. Aka, necha pul bo'ldi shu g'unojin? Necha pul bo'ldi? 15,5. Ona bola necha pul bo'ldi, aka? Qaytdimi? Qaytibdi, akalar. Aka, necha pul bo'ldi ona bola? 28. 28. Bolasi ham katta bo'lib qoldi. Novvoschi ham. Necha pul bo'ldi, qora aka? 26. 26. Bo'g'ozmi? Yo'q, qisir deyishyapti. Aka, sizga necha pul bo'ldi? 25. Siznikichi, aka? 16 million 400, novvoschi. Sigir necha pul bo'ldi, aka? Aka, sizga qancha bo'ldi? Sigir qancha bo'ldi, aka? Qancha? 48. Bolasi novvos. Barakasini bersin. Sutni ham umuman rosa beradigandan shekilli. Suti bersa kerak a, bir 20 ta. 20 ta beradi. Zo'r, barakasini bersin. Ukam, qo'y qancha bo'ldi? Ha? Necha puldan bo'ldi? Necha puldan bo'ldi, aka, qo'chqorlar? 43,5. 43. 43,5. Edilmi yo? Quloq bo'lsin. Mana qo'chqorlarimiz 43,5 dan bo'ldi. Qo'zi narsalar. Zo'r, zo'r aka. Barakasini bersin. Bosing yana. Bittadan layk ko'rsatib qo'ying, aka. Gap yo'q, rahmat. Bozorlarimiz zo'r bo'lyapti. Zo'r bo'lyapti. Shukrullo o'z aka. Shukrullo o'z. Aka, qo'chqor necha pul bo'ldi? Sigir necha pul bo'ldi aka? 18,5. Qisir. Necha pul bo'ldi aka? 21,5. Bo'g'ozmasa? Qulluq bo'lsin, barakasini bersin aka. O aka, bo'g'oz qancha bo'ldi? 14. Qisir. Qisirmi? Ye, bo'g'oz debmiz. Aka, necha pul bo'ldi g'unojin? 11 million 400. Qulluq bo'lsin aka. Aka, necha pul bu? Necha pul aka? 98 g'unojin. Rahmat aka. O mana, qitig'i bor ekan akalar. Sigirni nomerini ola olmay qoldik da. Akalar, necha pul bo'ldi bu? 25 million 200 g'unojin. Sizga necha pul bo'ldi aka? Sizga necha pul bo'ldi? 8,5 g'unojin. Zo'r, barakasini bersin. Buqa necha pul bo'ldi aka? 17. Zo'r, ulug' bo'lsin aka. Aka, necha pul bo'ldi? 17 million 600 bo'ldi. 17 million 600. Qulluq bo'lsin aka. Bu akam necha pul bo'ldi g'unojinlar? Qancha? 20? 20 bo'ldimi ikkalasiga? Zo'r. Aka, necha pul bo'ldi? 17. Shved buqamiz. Mana. Like bosing deb qo'ying aka. Rahmat. Aka, sizga necha pul bo'ldi? 29,5. Ona bola. Bolasini o'g'voz. Necha pul bo'ldi aka? 21 million 700. 21 million 700. Jupiga? Qulluq bo'lsin. Zo'r. Aka, necha pul bo'ldi? 9,5. Zo'r. 9,5. Aka, necha pul bo'ldi? 21. Necha pul bo'ldi aka? 10 million 300. 10 million 300 unojinimiz. Yaxshi sigir bo'ladi. Necha pul bo'ldi aka? 40 million. Bolasini o'g'asimi? Bolasi. Bolasi unojin 40 million bo'ldimi aka? Zo'r. Nima deysizlar akalar? Qimmatmi? 40 million. Tog'a necha pul bo'ldi? 22. Buqani zo'rini olishdi, tog'amiz. Aka, necha pul bo'ldi? 15 million 400. Zo'r. Aka, sizga necha pul bo'ldi? 15 million 700. Ularcha aka, bular necha pul bo'ldi? Aytishmadi ekan. Necha pul bo'ldi aka? 12,6. 16. Semiz necha pul bo'ldi aka? Aytishmadi. Sigirni bolasi necha pul bo'ldi aka? Necha pul bo'ldi aka? Shuni aytib qo'ying. Necha pul bo'ldi? 12. Zo'r. Ha, qarang. Oyoq qo'llari yaxshi. 95 plus. Aka, necha pul bo'ldi semiz? Necha pul bo'ldi aka? Sotmadik. Sotmadik deyishyapti. Sigirni bolasi necha pul bo'ldi aka? 6,5. Zo'r. 10 akalar. To'lishdi endi bolasini, korobkalari ham zo'r ekan. Qancha bo'ldi ekanmiz? Sizniki necha pul bo'ldi aka? Yo'q, 10 million. Zo'r aka. 10 millionga buqamiz. Aka, necha pul bo'ldi bu? Ona bola nechi bo'ldi? Ona bola? Bolasi nima aka? Unaj. 17,5. Zo'r akalar. Barakasini bersin. Mana akalar, arzon mol yo'q deysizlar. Mana arzon mol. 17,5 ga ona bola. Novvos nechi pul bo'ldi aka? 18,5. Zo'r. Bu ko'chatlar nechi pul bo'ldi aka? 24. Zo'r. Shved. Aka nechi pul bo'ldi? Nechi pul bo'ldi aka? 20 million 400 jupiga. Unojinlarimiz. Nechi pul bo'ldi aka? 12 ga. 12 ga. Zo'r, barakasini bersin. Unojinimiz. Bozorlarimiz jonlanib ketdi. Chiqishlar tezlashib, to'polang akalar. Tog'a nechi pul bo'ldi? 15. Barakasini bersin. Nechi puldan? 43 oldi. 43. Zo'r. Sizniki nechi pul bo'ldi aka? Nechi puldan? Nechi pul bo'ldi aka? Nechi puldan qaytdi? Nomer aytib qo'ying. 12 dan. Nomer ayting shunga. Aka nechi pul bo'ldi? 15,5. Novvos. 15,5. 15,5. Ko'chatlar nechi pul bo'ldi aka? Nechi pul bo'ldi ustaga? Aytishmadi. Nechi pul bo'ldi akam? 20 so'm. Zo'r. 20 million jupiga. Novvoschilarimiz. Sotildimi akam keyin bu? Nechi pulga ketdi? 19 ga. Zo'r. Barakasini bersin. Ona bola nechi pul bo'ldi aka? 43. Zo'r. Bolasi buqa. Nechi pul bo'pti bu? 9 million. 9 million. Unojinimiz. Aka nechi pul bo'ldi shu? 21,5. Aka nechi pul bo'ldi? 12. Zo'r. Sifati zo'r ekan aka. Ulug' bo'lsin. Nechi pul bo'ldi bu shved? 14,6. Sigirni bolasi nechi pul bo'ldi aka? 7 million 700. Zo'r, yur. Unojin. Katta bo'lsa sigir bo'ladi akalar. Aka nechi pul bo'ldi? 20? 24. Bo'g'oz ha? Zo'r. Aka nechi pul bo'ldi sizniki? Bilmayman deyishadi. Shopir akalarimiz. Bilmayman deyapti, shopir ekan. Aka nechi pul bo'ldi? 19. Zo'r. Arzon olishdi akalarimiz. Zo'r. Aka nechi pul bo'ldi sigir? 13,5. Zo'r. Buqalar nechi pul bo'ldi aka? Bilmayman deyishyapti. Aka nechi pul bo'ldi bular? Bu ikkalasi 21,5 bo'ldi. 21,5. Buni narxini bilmayman to'g'risi. Aha. Mana shu ikkalasi 21,5. 21,5 ga. Zo'r. Aka sizga nechi pul bo'ldi? Ha. Bittasini bilmaysizlar, ha? Nechi pul bo'ldi bu? Nechi pul bo'ldi aka? 37,5. Zo'r. Zo'r, zo'r. Barakasini bersin. Semiz chiqib keladi. Nechi pul bo'ldi aka semiz? Aka, nechi pul bo'ldi buzu? 8-7, 10. Nechi pul bo'ldi aka qo'chqorlar? 76. Qo'chqor ikkalasi. Zo'r. Nechi pul bo'libdi aka? Qancha? 16,5. Zo'r. Nechi pul bo'ldi tog'a? Tog'a nechi pul bo'ldi? Tog'a nechi pulga berdingiz? 25. Zo'r. Nechi pul bo'ldi aka? 12,5 deyishyapti. Aka, shu nechi pul bo'ldi? 18 million 18 million 100. Sifat pul bo'libdi akalar. Aka, nechi pul bo'ldi bizu? 24 million jupiga. Buqalarimiz. Nechi pul bo'ldi aka? Shu nechi pul bo'ldi aka? 27,5. Nechi pul ketdi aka keyin bu? 24 million 300. Zo'r. Aka, nechi pul bo'ldi? 24 million 200. Zo'r. 24 million 200. Bu akam sizniki nechi pul bo'ldi? 16. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz emas. Semiz nechi pul bo'ldi aka? 64,5 mingdan. Zo'r. Skidka bormi? 5 skidka akalar. Aka, nechi pul bo'ldi? 30 million ikkalasi. Zo'r. Nechi pul bo'ldi aka? 17,5. Zo'r. Aka, sizniki nechi pul bo'ldi? Nechi pul bo'ldi? Aytdimi? Nomer aytib qo'ying aka. Nechi puldan qaytibdi? Nechi pulga? 50 ga bermabdi akalar. Aka, nechi pul bo'ldi? Meniki emas deyishyapti. Sizga nechi pul bo'ldi aka? 28. Zo'r. Nechi pul bo'ldi aka? O, to'polon boshlandi aka. Aka, nechi pul bo'ldi sizniki? Hoji tog'a, nechi pul bo'lsin, qulluq bo'lsin? 34. Jupiga, ha? Jupiga 34. 16,5 ga sigirimiz. Suti bor shekilli. 2 yilin. Tog'a, nechi pul bo'ldi? 17,5. Zo'r. 12,5 mi? 12,5 ga 10 ojinimiz. Zo'r. Nechi pul bo'ldi aka? So'rashmabdi akamiz. Xo'p, akalar, hammani chorvasiga Allohim baraka bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarimiz yoqsa albatta like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'ysanglar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Shunda biz kiritib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar.